O'ta ko'p tanishi bor, tanishinglar bor. Shunaqa bolalar bo'ladi, bilasizlarmi? U bola menda bor. Tug'ilganida роддом da ham aytganda akusherga: "Aka, nomer tashlab bersangiz, choy qilamiz bundan keyin", deb. Xuddi shunaqa qilib chiqqan, tushunasizlar? Shunaqa ko'p tanishi, men o'zim bitta o'zim ko'chada yursam, kechgacha 10 ta odam bilan ko'rishaman-da. U bilan ko'chaga chiqaman, yarim soat ichida o'ng qo'lim chap qo'limdan katta bo'lib ketadi, ko'risha olgandan, ishonasizlarmi? Tellab ketgandan qo'lim aytadi: "Uka, ekspertizada yo'q qo'llar chiqyapti, kimlar bilan ko'rishyapsan?" deyapti menga. Shunaqa ko'p tanish, bozorga kirib qolsangiz bo'ldi, tugadi. Ana shu yerda o'zida уже kechgacha mana shu qo'lim Aziz estetikidan katta bo'lib ketadi deya olasizlar уже ko'p ko'rishganinglardan. Hammasini taniydi bozorda, hammasi. Sotuvchilar mayli, hali gala-gala yuradigan itlarga ham ism qo'yib olgan. Hali xolalar bo'ladi-yu, mana usti osti tortib, ana mana qilib tortib. Cho'ziladigan materiallarga necha pulga berasiz, uka, deydigan. Ana shu xolalarni ham taniydi. Bozorda охрана sini ham biladi. Hali охрана bor, дубинка ni o'rniga buklangan gazeta turadi qo'lida, bilasizlarmi? Ko'rishinglarga o'g'illik qilginglar kelib qoladigan охрана bor, u охрана ga охрана kerak, охрана. Xuddi shu охрана. U aka Stalinni sinfdoshi bo'lganda, buni otasi bo'lmagan u aka tug'ilgan payt, ammo asha akani ham tan, ha, jo'raboshiman bularni.